برونه ما هذا تكتس كي وكي كي جبت اشخاص ارا هنا دولا يدولا ولا حمل اسمه اللهم يا حمد سنا الله شكرنا من ابسن حاضر وزمز جاي اقمي هو يوش تجينا زين هسه فوق يوشارد يعني عاوز يعني باش لاش بكم كيف كلا قدر دون من شاء الله جينا كتب بقول نمشي كيل خيس جبت قزق يو شوكا ولا ما بايبول ولا ما قزق يو خيدي دبا هيك سيد كده بقى كول ما جمع عاوزب تسوت جاي وقت بيدم Samarqand soch deyishadi. Kelayotganingizga o'zimni beraman dedim. Hozir turka ham Bahodir jo'kamiz ham telefon qilishdi, adi kelgan bo'lsa ekan. Sochga kelaverasizlar akalar. Egalari haqiqatda chiqqan yo'q. Ikki kishi mana bittalari suv tarafdan kelib, maniki bastib qo'yib yuborishdi. Yana turkalar Bahodir jo'kam. Edi mabodo yana birontalar e'lon pero o'shagan bo'lsa, akalar qiyiq ekan, balasi bor ekan, beringlar. Ketdi taklif yo'qotib qo'yishibdi. Movimi qanaqa qanaqasan mana mana bunaqa rangi mana 500 ming suyuntisi bor 500 ming emas 100 dollar suyuntisi bor mayli menga 1.5 millionga beraman deyishga 500 ming qoladi menga men yashirmayman to'g'risini aytaman 1 millionga men o'sha balaga beraman 500 ming men o'zim tovganimga 1.5 million beraman aka deyishdi 500 ming ham yetmaydi 500 ming yetadi man mehnat qilib jon kuydirib undan bundan 100 dollar beraman o'sha kaptarga Turkiyani nimasi Hop. Turkiyani kalsosi bor ekan. Hozir bir joyga boramiz, kaptalarga yomonlari bor. Akamga yo'qsa juvonalarni olib beraman. Mazal tomosha qilasizlar. Hozir akam ketdilar, mazal mashinada bir aylanib chiqib kelar. Bir chiqay, yuringlar. Akalar mana shunaqa har xil mashinalar keladi. Ko'rib mazal qilib, o'zim xursand bo'lib, olagan mashinaga chiqaraman. Ammo mashina qiziqmayman. To'g'risiga. Qana ochar keldim. Qana ochar keldim. Baga ketdi, baga ketdi, o kutishyapti odamlar, gapni ochiq, rahmat, shunchalik akalar, ukalar, safarda turganlar mazza qilib ko'ryapti, imin o'shalarga ham salom yopsin. Umid aka hojakamga, Umid aka angirindan, Mahmajon aka hojakamga iminli salomlar, akka ukalarimiz, qadrdonlarimiz, mana shu akalar, mana shu akalarimiz ham kichkinalarimizni kelib yurishardi, mana Allohga shukur, mashinalar, dadalari keldi, mazza qilib tomosha qilyapmiz, mazza qilyapmiz. Yürüyorum abi. Bir daha. Lak da nasıl arayacağım? Ne oldu?